Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sevimli telekanalning sevimli muxlislari. Mana sevimli boshlovchingiz va'dasiga vafo qilib, yana siz bilan diydor ko'rishga jazm qildim. Bilasiz, xabaringiz bor, biz ko'proq hozir jamoalar bilan uchrashyapmiz, ular bilan birga-birga eslashyapmiz. Siz bundan anchadan beri xabardorsiz. Biz shu va'daga vafo qilgan holda shu yo'sinda davom etamiz. Bugun ajoyib bir jamoani taklif qilganmiz. Ataylab o'sha tog'laridek go'zal odamlarni ataylab oxirog'iga asrab qo'ydik. Bu viloyat jamoasi, Jizzax viloyati jamoasi ijodkorlari. Xush kelibsizlar azizlar. Mani o'zi Jizzaxga bo'lgan alohida bir so'zlarim bor, fikrlarim bor. Men doim aytaman, kimki Toshkentda yashaydigan ya Toshkentda ijod qiladigan bo'lsa, o'zi shu Buxoro, Qashqadaryo, Samarqand, Qoraqalpoq, Xorazm shu tarafdan bo'lsa-yu, agar u odamni Jizzaxda bir do'sti bo'lmasa, Jizzaxga bir kecha to'xtab o'tmasa, u odam bekor ijod qilyapti. Hozir shunday bir eslangki, ko'rsatuvimizga monand bo'lsinki, hammamiz tomoshani birgalikda Jizzaxga kirib boraylik. Shunday damlarini ayting. Jizzaxda ham juda ko'p ijodkorlar, san'atkorlar, yozuvchilar, shoirlar ko'plab yetishib chiqqan. Biz ularni birma-bir esga olayotgan bo'lsak, birinchi eslaydigan odamimiz Sharof Rashidovni eslaymiz. Hamid Olimjonni eslaymiz. Nazir Safarovni, Asl Rashidovni, Oqiljon Husanovni, Shukr Sa'dullani, Nazirjon Barakayevni, Keldi Qodirovni, Sarvar Azimovni, Sa'dulla Hakimni, Urush Majidovni, Orifxon Hatamovni, Ehson Lutfullayev, Mamadali Mahmudov, Sharofat Botirova, Turob Maqsudov, Akram Inomov, Ibrohim Donishov, Rustam G'ani va boshqa juda ko'plab hamkasblarimizni, do'stlarimizni, akalarimizni eslaymiz. Endi shularni eslar ekanman, siz aytgandek Jizzaxga kirib borish uchun men Jizzaxni geografik joylashuvi haqidagi bitta hangamani aytib bersam. Aha. Mani bir tog'am bo'lardilar, 80 dan oshgan, shu 50 yil shopir bo'lib ishlaganlar. Shu Jizzaxdan bir kun vodiyaga xizmat safariga boribdilar. Shu komandirovkaga borib Namanganda ertalab bir Namangan go'zal bog'lardan birida choyxonada nonushta qilgani borsalar, Namanganlik bir otaxon qarab turib, do'ppisdan taniganmi yo boshqa tomondan taniganmi? Kechirasiz, siz bu yerda odam emassiz, Namanganlik emassiz, mehmonsiz debdi. Tog'am aytdi, "Ha, mehmonman." "Qayerdansiz?" desa, "Jizzaxdanman" debdi. Jizzax, qayerda bu? Jizzax bu haligi Sharof Rashidov yurti emasmi? "Ha, xuddi shunday" debdi. "Sharof Rashidov yurti bo'lgani bilan biz faxrlanamiz" deb. "Juda yaxshi, ma'qul." Endi siz menga aytingchi, haligi mezbon so'rayapti Namanganlik. Bizni Namangandan Samarqandga borish uchun Jizzaxdan o'tiladimi? Ha, Jizzaxdan o'tiladi. Farg'onadan boraman, sen Jizzaxdan o'tadimi? Shu o'sha yo'l bu vodiydan hammasidan Andijondan borsam Jizzaxdan o'tadimi? Jizzaxdan. Toshkentdan Samarqandga boraman, sen Jizzaxdan o'tadimi? Toshkentdan borsam Jizzax. Sirdaryodan boraman, sen Jizzaxdan o'tadimi? Sirdaryodan ham Jizzaxdan o'tadi. Mabodo Qoraqalpoq, Xorazmga bormoqchi bo'lsa ham Jizzaxdan o'tadimi desa. Xorazmga boraman desa ham Jizzaxga o'tadi. Qoraqalpoqqa boraman desa ham avtomobil yo'lda ham Jizzaxdan o'tadi. Temir yo'ldan o'tsa ham faqat Jizzax stansiyasidan o'tadi, boshqa yo'l yo'q. Endi samolyotdan bo'lsa ham shu yo'l Jizzax shu desa. Ammo haligi odam sodda odam ekanda. Ammo Sharof Rashidov ham amali bor paytida yo'lni o'zini yurtidan qurdirgan ekanda. Sizlar kulyapsizlar. Bu hazil gapni tog'am qabul qilmayaptilar. Ya kechirasiz debdilar. Kechirasiz. Bu tarixda ilgaridan bo'lgan 500 yil oldindan mana shu Jizzaxni yo'li bo'lgan. Mana dalil keltiraman sizga. Bobur o'zini Boburnoma kitobida yozgan. Men Andijondan
Samarqandga borayotganda shu Dizak degan joydan o'tganman. Shu Dizak degan joyda bog'lari juda sirfayz, yaxshi joy deb aytgansa, ho, haligi sodda odam. Ho, endi Boburdan o'zingizga moslashtirib oldinglarmi deb. Tushunmaydigan odam ekan deb. Chiroyli ta'rifladingiz. O'sha yumori bilan ta'rifladingiz. To'ppa to'g'ri, shunday. O'zi bir odamlar bir yurtini geografik joylashidan faxrlanadi. Yaqinda shu Jizzaxda, ya'ni bizning Baxmal rayonida, O'smat rayonida ikkita buyuk shaxs kashf etildi. Bu mana shu o'sha oliy rahbariyatning farmoni bilan Buxoriy vaqfi tashkil etilgandan so'ng hamma bilgan O'smat ota degan odam bor. U kishi islom olamida Alamul A'lo, alam ustun unvonini olgan o'sha Maturidiy, Termiziylar kabi bir buyuk shaxsiyat bo'lgan ekan, biz bilmaganmiz shu paytgacha, millatdan yashirilgan. Mana shu odam kashf etildi va bu juda buyuk bir shaxs bo'lgan. Bizning mana shunday ulug' insonlarimizni eslash va ularni yana tarixga qaytarish, millatimizga anglatish, ayniqsa yoshlarga anglatish, men o'ylaymanki, bugungi kundagi eng katta bir ulug' vazifadir. Rahmat sizga. Men mana o'zim ham shu har gal o'tsam Usmatdan o'taman. O'sha yerdan Usmat deb yozib qo'yadi. Usmat deb hech hayron bo'tadi. Nimaga unaqana Ismat emas, na boshqa emas, Usmat. Qarang, rahmat sizga. Shunchalik mana bizga ko'p millionlik auditoriyaga shu haqda bildirdingiz. Mana eslab ko'rsatuvini bir g'ururlardan bittasi. Sayyoraxon, endi bir sizdan bir yoriling. Siz mana bu shoir xalqi quruq kelmaydi bilaman. Bir sandiq bir sandiq kitob ko'tarib keladi. Siz bilan doim ko'rishganimizda zavqlanamiz. Birga shu davlatning tadbirlarida ko'p birga bo'ldik. El yurti xizmatida bo'ldik. Ularning ruhlarini ko'tardik, ko'ngillarini ko'tardik. Mana shu ko'rsatuvni intiqlik bilan, boshqacha bir sog'inch bilan kutadi xalqimiz. Balkim bu ko'rsatuv ijodkorlarga uncha bilinmas, lekin eslab ko'rsatuviga deganlarida Akmaljon xayolimdan bir fikr o'tdi. Bizni jizzaxlik ijodkorlarni, jizzaxlik san'atkorlarni, jizzaxlik elni, yurtni xizmatiga baholi qudrat xizmat qilgan insonlarni eslash, yodlash boshqacha faxr beradi. Jizzaxda kimlar yashar? Fidoi jonlar yashar. O'z so'zida vafosi bor toza insonlar yashar. O'z yurtiga madad bo'lgan, o'z yurtiga quvonch bo'lgan Jizzax desa jonini beradiganlar yashar. Men Hamid Olimjonga o'zimni o'xshataman. O'xshashlik jihatimiz bor. Sababi Hamid Olimjon toshkentlik Zulfiya degan qizni sevgan. Men ham o'qib yurgan paytimda toshkentlik Zulfiya degan qizni sevganman. Lekin Hamid Olimjondan bitta farqimiz bor. Hamid Olimjon yetishgan, men yetishmadim. Va mana shuni 2007-yilda endi 1-2 kurs paytimda she'r qilib yozganman. O'zi kam yozaman she'r, shu juda kam yozaman. 1 yilda 1 marta yozaman, lekin kamida ishdan bo'shataman. Kimga yaxshiman u, kimga yomonman? O'zim bir armonman, o'zim bir dardman. Toshkentlik Zulfiyaga uylangan uchun Hamid Olimjondan bitta osh qarzman. Hamid bobo, men ham siz kabi oshiq, ko'nglim ko'nglingizga o'xshab ketadi. Sevganim Toshkentlik Zulfiya degan qiz sizning Zulfingizga o'xshab ketadi. Nahotki hijronga bo'lsam mubtalo, nahotki visol ne bila olmasam, shu topda yurakni qiynar bir savol nahot sizga bajo bo'la olmasam. Mana kamtarlikni namunasi. Siz Toshkentda uylana olmayapsiz, lekin Jizzax Toshkentga qiz bergan. Palaxmon toshi bo'lib Toshkentga turmushga chiqqanman. 50 yildirki ana shu Jizzaxni havosidan nafas olib, Jizzaxda yashab, hammalari bilan opa, singil, aka, uka bo'lib qadrdon bo'lib kelyapmiz. Meni ko'rdingizmi? Jizzaxdan Toshkentga kelin bo'lish bu poytaxtga intilish. Bu yoqqa borish fidoilik. Toshkentda taqdir taqozosi bilan turmush qurdik, Jizzaxga ketdik. Hamma hayron, shundoq Toshkentda ishlab turgan odam birdan Jizzaxga ketasiz. U cho'l bo'lib yotibdi-ku dedi. Bo'pti, biz 2 yil borib ishlab ketamiz Sharopatani. Shahar ekan.
bize işlerimiz gereğinde, yaşlı gururumuz alıp gitti. Bağırıp, coşup geldik. Geldik o, bir pet nima oldu. Biz şimdi işledik, başka kıldık. Tiyatrda bana, ben özüm konservatoriyanın tügatışımına karamazdan, o şehirde boş rollerde ben kak aktrisa sıfatı da faaliyet korsattım. Hem koşukçı, hem aktrisa sıfatı da. Kinçelik barıp barıp, uş baltmestram bo'lib ketdim. O'zbek raqs ochildi. U yerda men mana shu 200 dan ortiq mana hozirgi paytda 200 dan ortiq mana shogirdlarim bor. Gapirmoqchi edim-da. Ha. Ma bolalar haligi nimaga keldingiz deganingizdan jo odam g'alati bo'lib qoldi. Ma ushbu viloyatga qarayman-da. Ilgari Samarqand viloyatiga qarardik, chunki G'allorol o'rtalikda-yu chegarada. Keyin Sirdaryo viloyati bo'ldi, undan keyin Jizzax viloyati bo'ldi. O'sha uchun uchta viloyat chaqirsa, men kela olaman o'shaga. 68-yil bizani teatrdan jo'natishganda Samarqandga, Jizzaxga, Qo'qonga mashna qilib bo'lib jo'natishgan. U paytlarda 2 yil, 3 yil ishlab kelmasa nima berishmasdi. Endi qarang, Faladgarsimni 74-yilda Toshkentga chaqirib olishdi, o'sha yerda qolib ketdik. Endi haligi xotin Toshkentdan, biz Jizzaxdan, bolalar hozir Sirdaryodan bo'lib qolyapti. O'rtalikda bo'ladi. O'rtalikda bo'ladi. O'shaning uchun haligi bitta haligi Egovlar degan miniaturamiz bor. Shunda 5 kishi o'ynaymiz. Endi Egovlarning mazmuni shunaqaki, bir qishloqdan kelgan yigit shaharga borib uylanib qoladi, o'zi zavodda ishlaydi. Yuragini mazasi bo'lmaydi. Xotini haligi egovlik qilaveradi, bor yo'q pulini olib qo'yadi, bir nima kayfiyatda, yaxshi kayfiyatda kelgan paytda oylaga olib, premiya olib kelgan paytda bor pulini ishlab oladi. Undan keyin qo'shnisi sali sharakayib yuradigan qo'shnisi ushiladi. Meskom rais kelib ushiladi, tog'asi keladi, ushiladi. Oxirida o'g'li kelib turib maktabga pul so'raydi, haligi unga yig'yapmiz, bunga yig'amiz, yuragi tamom bo'lib oxiri skoriy ovozman tugaydi. Shunda haligi Absamat qo'shnim o'ynaydi. Bir joyda o'ynayapmiz klubda, tomoshabin rosa yig'ilgan. Haligi keladi, xom qo'zi 1 so'm ber, deb o'sha payt eski pul payt 1 so'm. 1 so'm yuragim mazasi yo'q, qo'shnim boring, uyingizga boring, qancha mandan pul olgansiz, boring deb jo'natib yuboraman deb bermayman deb. Shu paytda zalda bittasi o'tirib olib turib, yuragi ezilib ketdi shekilli, hali adab bu pul so'rayotganiga 1 so'm, 1 so'm ber. Sekin chiqdi sahnaga. Chiqib turib yonida mundo kovlab bekitib qo'ygan qattandir 1 so'm olib, baro bermaydim, mana uni ola qoldim. Rahmi kelib ketdi. Tomoshabin chapay chalvor. U ham endi hali aprovdat qilish kerak. Bu 1 so'mni kam nima qilasiz? O'zimda ham 1 so'm qoldi, mana ham boshim og'rib turibdi deb pastga tushdi. Ustozlarimizdan biri Abduhoshim Ismoilov keldilar, ko'rsatuvimizga hakam sifatida. Jonli ijroda ko'p yoshlarimizni kashf qilamiz va ular orasida Vodiydan bir Farg'onadan ishtirokchimiz eng gullagan yoshlik chog'imda degan qo'shiq aytdilar. Abduhoshim Ismoilov ko'rsatuv so'ngida juda ham past ball qo'ydilar. Keyin aytdim, Abduhoshim aka, shu yaxshi qo'shiq bo'ladi-ku desam, yo yaxshi ijro bo'lgani yo'q, yaxshi asar ham tanlamagan, boshqa asar tanlash kerak edi bu imkoniyatiga desalar, yo yaxshi asar tanlagansiz, yo yaxshi tanlagansiz, yo yaxshi tanlagansiz. Sen buncha aralashasan dedilar. Buncha aralashsan, Hamid Olimjonning nima aloqasi bor bu tanlovga? Sani nima aloqang bor dedilar. Yo, Hamid Olimjonning men farzandi bo'laman dedim. Rahmatli Sa'dulla hakimda 60 yoshli yubileylarini nishonlayapmiz. O'sha avval Jizzax markazida chiroyli tantana qildik, keyin bular tug'ilib o'sgan joy Garasha degan juda chiroyli joyimiz bor. Kichkina bir dovon orqali o'tiladi. Dovon Jizzax shahridan juda bir chiroyli dovon. O'sha payt eslaysizmi qanaqa qor? Shunaqa qor yoqqan, shunaqa dovon chiroylida mashinalarda chiqib boryapmiz. Mashina chiqolmay to'xtab qolgan. Hamma endi o'zini ishi bo'ladi-ku. O'sha yerda Polajon degan tuman hokim borlar, u peshonasidan ter chiqib, bitta mashinada orqa nima qilib anu g'ildiraklarga anaqa zanjir olib keltirib bir nima hamma o'zi bilan Abdulla Orif o'zlari bosh qoshidilar. Rahmatli Abdulla aka hamma bilandi haligi qorga sal balaroqqa chiqib Sa'dulla dedilar. Qo'yaver anu zanjir bilan shug'ullanaversin, mana bu qorni qara, mana tog'ni qara. Men shu yerdanman, men ko'rganman Abdulla aka desa, ko'rgan bo'lsang nima qilib yuribsan Toshkentda shunday chiroyli tashab. Shunaqa bo'ladi. Menga ham bir bizani Yakaboqqa qishlog'imizga borib Yodgor Sa'diyevlar mehmon bo'lib
uyumuz ortasından katta arıq ötadi, bu yoq 10 metr daryo. Qara, Farhod, Toshkentda nima qilasan, joylarni qara dedi. Iya, ijod qilaman dedim. Nima qilaman? Sadirlarga haqida. Sizni jizzaxlik deb o'ylaganmiz. Chunki siz birinchi rolingiz bor edi-yu, birinchi tilla bolami deysiz, siz banaqa. Jizzaxligida adashmasam o'sha rolda shu. O'zi asli jizzaxdan o'qish. Angariya bo'ladi. Ham jizzaxdaman. Sadirlar. Sadirlar. Sadullah Hakim haqida juda chiroyli gapirildi. U inson boshqacha inson edi. Bu dunyoda odami emas edi. O'sha paytlarda kutib oldik, bordilar mehmonga. Yozilgan mashinalardan tushdilar, ko'rishdik. Sadullah aka, bu nimaga bu nechidir, necha nomerida VV da? Nimaga bunday aytsam? Endi Sayyoraxon o'zingiz o'ylab ko'ravering. O'ritcha bo'lsa vasha velichstvo, o'zbekcha bo'lsa vadavang. Nima gapingiz bor? Keling shu Sadullah Hakimni hozir aka uzr esladik. Shu bitta qo'shiq qo'shig'iz bordi sizni. Rahmat. Bahormi, nima edi? Bahor, bahor. Shuni bir xirda. Shu bahor qo'shig'ini 80-yillarda yozgan. Hozirgacha so'rashadi hamma joyda. Haqiqatan bahor manzarasi. Bizam so'rayapti shuni. Insonning qalbidagi bahor haqida hamda. Bo'lmasa shuni ijro etib beraman. Ha, bir xirga. Qo'y oq chekib o'rtanma buncha. Tabassum qil ko'zlaring xumor bitta emas bu tog'da g'uncha boshqasini ochilmoq bor sabraylagin tag'in kelguncha yana kelar sen kutgan bahor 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 sen kutgan bahor Keler salkın solun bir sahar hey! Huzurunge yeledi tulpar Orzuları orzinday tozana Karşında boş yeger şahs var Kollarınge kolunu koyup Yine keler sen kütken bağır Kollarınge kolunu koyup Yana kelar sen kutgan bahor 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 Sen kutgan bahor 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 Sen kutgan bahor Rahmat Rahmat Toshkentdan mehnat faxriylari Jizzaxga mehmonga borishibdi. Aha. Endi jizzaxliklar juda haligi mehmondo'st xalq bo'ladi. Jo hurmat bilan ularni kutib olishibdi. Bunyodkorlik obyektlarini olib borib ko'rsatishibdi. Mehmonlar xursand bo'lishibdi. Va Jizzaxda shu chekka bir tumanida bir xushmanzara joyda ularga bir choy tayyorlangan ekan, u yerga borib o'tirishibdi. Shu o'tirib choy poyini quyish boshlanganda mezbonlar aytishibdiki, mehmonlar, sizlar bugun maza qilib dam olinglar. Yaxshi o'tiringlar. Naboda biror bir ehtiyoj bo'lsa, ko'nglingiz nimanidir tusatsa, bir varaq qog'ozchaga yozib berasiz, biz hozir o'sha soatda hal qilamiz debdi. Shu o'tirish davom etibdi, haligi bir varaq qog'ozchaga mehmonlar bitta narsani yozibdi. San'atkorlar xizmat qilib turibdi. Shunda 10 minut bo'pti, 15 minut bo'pti, yarim soat bo'pti, haligi buyurtmadan daray yo'q. Keyin 40 minut bo'lgandan keyin buyurtma bergan odam sekin chaqirib tashkilotchini abi biz aytgan narsa bo'lmadimi desa haligi odam siz aytgan narsani viloyat markaziga odam yubordik. O'sha topib olib keladi. Topib olib kela olmasa Toshkentdan zakaz qilib olib kelamiz debdi. Iye, biz buyurtma qilgan narsa unaqa Toshkentdan olib kelayotgan narsa emas, shu yerda o'zini mana san'atkorlar ijro etsa bo'lardi debdi. Nima edi? Haligi zapiskani qaytarib olib qarasa mehmonlar Toshkent irog'i deb yozilgan ekan. Mezbonlar uni Toshkent arog'i deb tushungan ekan. O'sha katta tadbirda bahorni qizlarini olib borgan. Shunaqa chiroyli 20 ta qiz shunaqa chiroyli o'ynadi. O'ynasa yonimda o'tirgan Marat Zokirov O'zbekiston qahramoni ajoyib ustozimiz rahmatli yonimda o'tirdilar. Bir payt turib ketib qoldilar. Keyin qator qizlar o'ynayotdi-da. Ustoz o'tiring o'tiring. Men bir bor pul qistirib kelay. Shuncha odam, shuncha ham chiroyli kiyinib. Eski odamda. Mana jizzaxliklar qanaqa sodda xalq. Do'stlar, Samarqandga o'tadimi, boshqa joyga o'tadimi? Endi telefon qilishadi-da, o'rtoq biz yo'ldamiz, kirib o'tamiz endi albatta.
Jizzaxga ishlar. Bo'ldi endi odat tusiga aylanib qolgan, demak boshqa ishlar atmay qilinadi-da. Kutib olishga. Bir kun ikkita kursdoshim telefon qilishdi. Bittasi endi g'irt Toshkentlik. Bittasi Andijonlik, u ham Toshkentda yashaydi. Shu palon patliga kirib boramiz Jizzaxga, bitta somsa yeb ketamiz. Bo'pti dedim. Kutib oldim, keyin somsaxona oldiga bordim. Kelaysam qarasam yuzi o'zgardi-da. Ha desam, deydi, yur boshqa joyga boramiz. Bu somsaxona somsasi o'zgargan deydi. Dedim. Keyin yur mana shu yoqqa boramiz. U yoqqa boramiz, keyin uni xamir qalinda deydi. Dedim, to'xtadim, bo'lmasa dedim, yur mashina ko'taring, nariqa boramiz. Yo'lda ketsak qayerqa boramiz deydi. Uni joyi yaxshi emas deydi. O'tiradigan joyi yaxshi emas deydi. Endi nomlarini aytmayapman, ta'm somsachilar ko'rib qolsa. Demak, ularning qonni ochmas. Ha, yo'q, keyin eshitib turing. Keyin joyi yaxshi emas. Keyin yana bunisini piyozi ko'p bo'ladi. Keyin oxiri bir 10 minut, 15 minut bahs ketdi. Stop dedim. Jizzaxlik sallami dedim, man bilamanmi sizlar bilasizlarmi Jizzax somsasini dedi. Keyin oxiri to'g'ri kelgan o'sha somsaxonaga olib kirdik. Xuddi ular mandan ko'ra yaxshiroq biladi. Sizga o'rgatyapti. Jizzax somsasini. Bizni yonimizda bir ustoz san'atkorimiz bor. Sohib aka Odil degan. Yon qo'shnimiz. Shu kishi bir 20 yil oldin to'ylarda yurganimizda kuniga to'y bo'lib, kechasilar to'ydan chiqib iloshiga ketilardi. Bizda ilosh vaqtli beriladi, bilasiz. Shu to'y ko'pligidan ovozlari ishlamay qolgan holatda menga keldilarda. Akmal, ertalab oshim bor edi, ovozni ko'ryapsan, ayta olmayman. Urushat qilib bergan, ertalab mani unimga oshga borgin, dedilar. Rahmim keldi, ko'yni bo'sha odamman. Bo'ldi, boraman dedimda. Ertalab o'rnilariga men oshga borib xizmat qilib keldimda. Keyin qaytib kelsam, keyin keldilar meni oldimga. Qanday bo'ldi osh? Yaxshi o'tdimi? U kishi ovozlari qiynalmagan, xasta bo'lmagan u, dam olgisi kelgan ekanda meni xizmatga jo'natib yuborgan ekan. Imtihon olayapti. Tomsho bo'lgandir-da. Kirish imtihoni bo'lyapti. Hozir endi ixtisoslashgan maktab bo'lgan. Ajoyib ustozlarimiz bor. Bugun kelolmadilar. Endi yoshlari ancha katta, Mahkam aka Murtazo qilib shu yerda o'tirgan hamma hofizlarni ustozlar imtihon olishyapti. Bir bola kirdi, boya G'allaroldan ko'p gapirgan shu G'allarol deb aytib. G'allaroldan bir bola keldi. Imtihonga kirdi. Tekshirib olish kerak ovozlarni. Domillamiz chapa qarab turdi. Narq pianoni shunda urib tonni topish kerak, notasini topish kerak. Pianina bitta urib qaysi notasi o'ylanibdi, ding deydi. Bizni ko'rsatuvda tanish bilishgan bo'ladi har zamon. Biz hamkasb ukalarimiz bor, mana kamtargina bo'lib o'tiribdi. Farhod aka, men ham Jizzax viloyati G'allarol tumani Marjonbuloq shahridanman, Konchilar shahri. Mana 23 yildan beri O'zbekiston davlat drama teatrida aktyor bo'lib ishlab kelyapman. Men sheva haqida gapirmoqchiman. Har bir viloyatda o'zining shevasi bo'ladi. Bir yoril po'lat. Qani. Qolaversa tumanlarda ham shevasi bo'ladi. Teatrimizda 1001 kecha degan spektakl bor, Valijon Marib sahnalashtirgan. Ana o'sha spektaklda Naynov Kalta degan bir savdogarlarni o'ynaymiz. Xosib degan o'sha boshqa qahramonni cho'lda olib ketamizda. Chanqab qolgandan keyin sahroda yuribmiz, bir quduq chiqadi, quduqqa itarib yuboramiz, suv bor ekanmi deb. Yo'q. Ana qanaqadir toshlar bor desa, toshlarni yaxshilab qarachi, balki buloqni ko'zi berkilib qolgandir deb gapirishimiz kerak. Endi bir 3-4 kun oldin Jizzaxdan uydagilar kelishuvdi. Jizzaxdan kelishi bilan bizni uyda avtomatik shevada gapirib ketamiz, o'zimizni Jizzax shevasida. Shunaqa. O'sha bilan keldim, nega birinchi spektaklda nimadir bo'ldi? Suv bor ekanmi, xosib desam, yo'q, qanaqadir toshlar borsa. Yaxshilab qarachi, balki buloqni ko'zi pitalib qolgandir desa. Yonimdagi sherigim, Polat aka nima dedingiz deydi. Qo'yur, hech kim bilmadi-ku deyman. Endi bu sheva haqida gapirsa, to'rtta farzandim bo'lsa, farzandlarim ham endi uyda shevada gaplashamiz. Farhod aka, ko'chaga chiqqandan keyin xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Ular Toshkentcha shevasiga, teatrga borsam, adabiy shevada ketadi. Katta qizim oldin Xadrada turganimizda, ijodkorlar yoshlar yotoqxonasida
har xil viloyatdan bo'ladi ekan qo'shinlar. Bir qarasangiz qizim uyga kelib, kelopdi, ketopdi bir buxoroliklar bo'lardi. Keyin bog'chaga chiqqandan keyin Toshkent shevasiga o'tdi. Bir kuni olib kelyapti, u payt hali 5 yosh edi. Onasi ayolim qiziga qarab, "Jur tez-tez jursang-chi" desa, "Juruvanman oyijon, juruvanman." Bechara bolalar qanchalik qiyin. Shu sizlar bir joyda yashamasdan u yerda yursalar, bolalarga qiyin. Farg'onadagi yaqinda yana bir mehmonlar kelishdi. Ofitser bolalarga o'xshaydi, ha? Mehmonlar kelishdi, singlimni bolalari. O'g'lim bilan tashqariga chiqishdi-da, o'g'lim ana mushuk desa, jinnimisan, qishloqi mushuk emas, pishak dedi. Voy, voy, aylanib ketay. Shu sheva masalasida bir nima deydi haligi bir odamni bir esiga kelib ketdi hozir. Bu bu yerda o'tirganlarning ko'pchiligini masalan Jizzax shahridan tashqaridagilarning uyida bo'lgan gap bu. Onalarimiz hammasi oyna deydi. Bizda haligi oyna degan so'z bu bizni aylanaydi haligi nimasida erkalatish ma'nosida. Ha, bu yangilik menga. Rahmatli onamiz endi onamning ham hali firminli so'zi oyna aytdi. Kim kelsa oyna keng, oyna keng deb turardi. Shu Toshkentga yashab boshlaganimizdan keyin bir o'g'lim, katta o'g'lim 6 yoshda 12-chi qavatda ikki xonali uyda yashaymiz. Endi siqilib ketgan, hali qishloqdan kelgan onamiz endi shu non kerak bo'lsa shu yur debdi, bolam non olib kelay debdi. Yo'lda hali o'g'lim onasini, annasini qo'ldan ushlab olib, "Anna" debdi. Hozir borasiz magazinda shu bitta non ber deysiz, bo'ldi. Boshqa gap aytib qo'ymang debdi. Shu iltimos "Anna" debdi, boshqa gap aytib qo'ymang, bu hali bo'lmaydi endi. Kulmasin ustimizdan deganda endi. Shu o'rganib borgan endi. Men kechqurun borsam onam xijolat bo'lib o'tiribdi, o'g'lim xomrayib o'tiribdi. Hali 6 yosh bola, hazim chatag'ish bo'ldi dedi onam aytdi. "Ha, magazinga bordik" dedi. "Nonga" dedi. Bu o'g'limni ismini aytyapti deb. "Oynam" dedi, ushlab o'tiribdi qo'lim dedi. "Anna, ayting" dedi. "Ha, bitta non bering" debdi. "Ha, non bersa keyin hali bizda angish" dedi. "Angishvona bor-ku. Hali qo'lda nima qilib?" Angish. "Oyna, bu angishingiz nech bo'ldi?" debdi. "Oyna" debdi, "bu angishingiz nech bo'ldi?" debdi. Tartalmiz. "Anna, hozir bazar qildingiz-ku." Hozir endi uyda ular hammasi shu o'zimizni baxmalcha, o'smatcha gapda gapiramiz. O'shalik bolalarga onaxon oyna beraymi, angish beraymi? Mana Vahobiddin Ziyoni taniysiz, navoiylik, xatirchilik, san'atkor. "Ertaga bugunni topib bo'larmi" degan qo'shig'i bor, mashhur Farid Afruzi she'ri bilan. Endi Jizzaxda bir joyda to'ydamiz-da endi. "Ertaga bugunni topib bo'larmi" mashhur. Haligacha ham Jizzaxda endi o'sha qo'shiq uchun borishgan. Qaytarib-qaytarib aytirishyapti-da. Men boshlovchilik qilyapman. Qaytarib-qaytarib aytyapti. Bir paytda o'zimizni Jizzaxga shahar mahallasidan bittasi keldi-da. "Bigzot" dedi. "Harsam, Vahobaga ayt, ertaga bugun topib bo'lamiz" degan qo'shiqni aytib bersinlar dedi. Operachilar desa hammasini Qoraqalpoq deb o'ylaydi. Ramiz, bunda sizni mana ko'pchilik hozir ko'rib, Jizzaxdan ekan, deyapti. To'g'risini aytsam, Farhod aka, men o'zim ham hayronman, sababiga nafaqat meni Jizzaxdan deb o'ylamagan, meni o'zbek deb o'ylamaganda. Astagfirullah. Sababi o'ylaganki, familiyasi ham Usmonov, qanaqadir ismi Ramiz bo'lsa, bu yoki Ozarbayjon yoki bir turkmi deb o'ylaganda. Hatto o'shanda Samarqandda Sharq taronlaridamiz 2005-yil birinchi marta o'sha katta sahnaga chiqqanimda endi soqol baribir ozgina bordi, endi soqol olib kelganmiz, hozir bilinmaydi, lekin soqol bilinib turadi. Baribir bugun olsak ham kechgacha baribir ozgina qorayib turadi-da, agar grim qilsak ham sal ozgina bilinadi. Shunaqangi bo'lib qildimki, sahnaga kechqurun repetitsiyaga chiqdim. Kattaligi rahbarlarimiz borish kerak edi, repetitsiya jarayonlarini bilasiz, konsertdan oldin qabul qoladi. Lekin o'zbek kiyimlarida, choponda, do'ppida chiqqanmanda, o'sha Maysaraning operasidan katta sahnada o'sha orkestr bilan, Farrux Sodiq orkestr bilan kel so'zda shayilik bir nafas deb aytganman, soqollarim bo'lganda. Keyin ko'rganda o'sha katta-katta rahbarlar turib, "Bu Ozarbayjon bola ham o'zbekchani zo'rlaytar ekanda" deganda. Shunaqa degan. Keyin aytganki, yonimizdagi, "Yo'q, bu ozarbayjonlik emas, bu o'zimiz o'zbek ekan, biz ham shunaqa bir o'zbek muzika deb o'ylab yurganmiz, bu Jizzaxdan zomindan ekan" desa, "Yo'q, zomindan ham shunaqa aytadigan chiqarmagan" deganda. Bugun Jizzaxni eslayapmiz. Bugun keling, bir Hamid Olimjondan bir narsa. Albatta, endi bilasizmi, endi bu buni hech kimga bir sir emas, buni hamma bilsa kerak, nafaqat san'atkorlar, buni hamma yoshlardan so'rasangiz ham o'sha eng gullagan yoshlik chog'imda hamma qirg'oq yiqib yuradi. O'shani mana shu akalarimizdan birgalikda hammamiz, men o'ylaymanki, birgalashib aytsak juda ham bir a'lo darajada bo'lar deb o'ylayman. Kayfiyat bo'ladi deb o'ylayman. Qo'shilishib boshladik-ku bo'lsam.
En gülleyen yaşlık şağında sen açıldın köngül bağımda. Şunda gözüm gördü baharını, şunda kalbim tanıdı yarını. Şundan beri dilimde adim, şundan beri dilimde adim. En gülegen yaşlı çağımda sen açıldın köngül bağımda. Hakiki cizahliler, Hamid Olimjonini unutmaydigan cizahliler, Sharof Rashidovni unutmaydigan cizahliler, ananaslardan. Marhamat aka, siz bir nima demoqchi edingiz? Umuman o'sha eng gullagan yoshlik chog'idan siz yaxshi aytdingiz hammadan ko'ra. Yo'q, ha? Bilmay ham qoldim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Bahrizla Lutfullayev ham o'sha Jizzaxdan. Kelamay qoldilar bugun. Shoirlarimizning hozirgi kundagi oqsoqoli Ergash Muhammad ham o'sha Jizzaxdan. Bunday olimlarimiz, boshqalarimiz juda ko'p. Men o'sha Bahrulla aka haqida bir eslagim keldi. Endi Toshkentga qaytishimiz kerak, bilasiz. Shofyor Sadulla Hakim. Yo'lda qaytayotgan vaqtda aytdiki, "Akalar" dedi, "bu yerda bir qarindoshimiz uyaganda shuni tabriklab o'taylik" dedi. Endi Shofyordan gapini hali hech kim qaytargan emas. Yo'q. To'g'rimi? Mumkin emas. O'sha yerga kelyapmiz o'zi dedi. Va o'sha yerga bordik. Endi tasavvur qiling endi. U yerdagi odamlar hammasi garashalik, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Bahrulla Tutqulayev, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Baxtiyor Xolxo'jayev va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi shoir Sadulla Hakim birdan kirib borgan vaqtda endi ular shoshib qoldi. Endi dasturxon shunday qo'ymaydi-ku, oddiy odamlar emas, tayyorgarlik boshlandi. Endi Sadulla aka vaziyatdan chiqish uchun boshlab she'r o'qidi. Menga murojaat qildi, men ham she'r o'qidim. Sadulla aka she'rni davom ettirdi, menga qaradi, men she'r o'qidim. Dasturxon kelguncha to'ldiribsizlar. O'sha vaqtni o'tkazish uchun. Endi dasturxon yozildi. Bahrulla aka, sizlar bu bizlarga aytmasdan rosa shug'ullanib bizga tomosha ko'rsatdilaringda. Farhod aka, mana bu yerda endi san'atkorlar o'tiribdi, yozuvchilar o'tiribdi, buyuk odamlar o'tiribdi. Bu yerda eng oddiysi menman. Shundan keyin men. Chunki men tish doktorman. Tish doktorman. Oddiy emassiz siz. Bir tish doktor maqtagan ekan. Tish doktor xotini bilan boribdi-da, bir teatrga borib xotiniga maqtanibdi. Hamma artistlar chiqib, ashlay aytib, doktorga qarab mundaq qo'yishar ekan. Mundaq qo'yar ekan. Nimaga aytsa, buni hammasini tishini qo'yganman degan. Shu Baxmalda ishlab yuramiz. Baxmalda tish doktor bo'lib ishlab yuramiz. Shunda Nurol aka bilan To'ra Sulaymon borib qoldi o'sha yerga. Bizlar xizmat qildik. Shu yerda o'tirib, ana qilsa To'ra Sulaymon gapirib qoldi endi shu yerda. Bir kotibam bor edi dedi. O'sha kotibamni dedi, ketyapti. Bahor ketma, oti Bahor ekan. Bahor ketma deb gapiribdi-da. Shundan dedi, hali Bahor ketma degan she'r foyda bo'pti. Ketma Bahor. Ketma Bahor, ha. Ketma Bahor degan she'r foyda bo'pti. Shunda hayron bo'lganmanda, shunday buyuk odamlar ham shu oddiy narsadan shu topadi-da. Shoirga azob berma deydi shoirimiz. İlhom bersangiz, sal turtki bersangiz, yaratib tashlaydi. Bari bir bitta yaralgan boshqa bari bir, a? Bu mening onamdir. Bu mening onam.
Enam. Hozir bu yerdan chiqadi bir Surxondaryodan enam deb bu yerdan chiqdim. Men Farhod aka. Marhamat. Hozir opajonimni Ranupamlarni eshitib, bizni mahallada ham nemis tili o'qituvchimiz Toshkentdan bizni mahallaga Bagarniga, Lalmikor qo'rg'oniga kelin bo'lib tushganlar-da. Turmush o'rtoqlari jumadan edi. Rosa havas qilardim-da ularni hayotiga, gapirishlariga. O'shalarning qizlari deyim havas qilardim de. Ko'rdingmi? Hozir endi qolganini aytib beraman. Shu tilda, shevada, oilada, shu o'rtada qiynalaman. Ana tarjimonmanda. Telefonda gaplashsang qarindoshlaring bilan bo'ldi, u tarjima qila olmay qolaman deydi. Telefonda avtomatik jizzaxcha ketadi. Yaxshi o'tiribsizlar, o'tiribsizmi? Borib keldilaringmi? Turibdimi? O'tiribdimi? Keyin onajonim hech ham shevalarni yo'qotmaganlar, qaytdilaring deb. Shunaqa gap bor bizda. Qaytdilaring, nima qildilaring degan u. Nima dedilar hozir? Qaytdilaring dedilar tarjima. Xullas, ularni qizlar o'qishga olib kelganda 15 yoshga endi to'lgan edim. To'lmagan edim, o'p ketgi kelib 15 yoshga to'ldim. Bu taqdir peshona ekanda. Onam aytardilar-da. Toshkentda o'qiydi, lekin o'qish bitirishi bilan olib kelib qo'yaman. Men onam buyoqqa olib keldim. Lekin hali ham shu jizzaxlik soddagina onam borlar, kashtachi, gilamchi. Xullas, qo'shiqda ham dunyoga kelishi, shu yaralishi onamni Sayyora opa qo'ymaydi. Bu yerda rejissyor shu kishi hozir mulaqib yapti. O'zi vaqt keladi o'zi. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam o'ltirib yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qushdinsa tinmagan bedorim, bu shoq jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Mana Sayyora opa, ko'rdingmi? Yana bitta narsa, mana Ramiz akani bugun o'zimga kashf qildim, mana bilmasdim Jizzax deb. Ana aytdim-ku. Yo, sizlar bilasan Ramiz, bilasan bilinglar, men hazillashmayapman. Men nechta ko'rsatuv bo'lgan bo'lsa, ko'pchilik avvali bizdan u yerdan so'raydi. Shu odam ham shuyolgan-da deydi. Eng qizig'i bu yerdagilar o'zi kelib kechirasiz-ku deydi. Men tugagandan keyin men sizni bilmadim deydi shu yerdanligingizni. Siz ham shu odammisizni bir-birini quchoqlab qoladi. Mana biz demak maqsadga yetishyapmiz. Biz savoblarimiz ham bor bir-birini tanishtirib qo'yamiz. Shu forishlar to'g'risida gap ketdi endi Baxtiyor. Xafa bo'lmang-ku. Sal shu forishlar bichi boshqa bizni haligi prostoyroq rayonlarga nisbatan haligi tutadi o'zini. Girtakkina. To'g'rimi? To'g'risini aytish kerak-da endi Baxtiyor aka. Hozir endi hali baxmalliklar forish bodiroqmi? Oh! Bu baxmalda bir qor yog'sa Çüt emas, vabshe deng. Baxmalda bir qor yog'sa, bizlar endi Baxmaldan Jizzaxda ishlaganman, Jizzaxga kelguncha juda qor bo'lmoqda ekan, bunaqa ekan desam, g'allaroqlar aytadi, deydi bu. Unchalik qilmang deydi. Bizda bo'ron bo'lib yotibdi deyapman-da. Porishlar nima deydi? Bizda buni qirov deydi. Bo'lsa ham haligi tan bermay deganda bo'ladi-yu. Shular hali qo'qonliklar kelib bu yerda besot aytib beradi Muhammad Karimov. Hali shamol mashinani ish yopib ketyapti desa, bizda buni shabada deydi. Degandek forishliklar katta bitta konkursda forishliklar bir yoshgina yigitcha nima oldilar, birinchi o'rinni oldilar. Unga nima qilamiz endi desam, Urush Hamidovich sal narida turibdilar, rahmatli Majidov Urush Hamidovich adabiyot san'atiga juda katta yordam berganlar. Mana siz hozir birinchi o'rin olganga biz bitta kostyum birik shimi bilan va o'zingizga ikkita atlas qo'shib olasiz. Birinchi o'rinni bu bola oldi. Men bilan sizni nima aloqangiz bor? Nimaga ikkita? Bittasi o'zingizga, bittasi menga, chunki hakamlar hay'atida o'tirganimiz uchun. Ochiq aytdilar-ku, qattiq qilib. Farhod aka. Endi biz g'allar olding odamlari, biz endi tog'liq joyda, tog' o'zingiz bilasiz.
juda bir ko'ngli beg'ubor, sodda odamlarda. Bir momamiz endi uval degan so'z ham juda bizda anovda shu non kuyib ketsa ham shuni yeydida shu kuyib shu uval bo'lmasin deb. Ya bir momamiz ko'chada ketayotgan ekan, shu bizda qo'shni qishloq bo'ladi. Dorini ko'rib qopti, bir dori yotgan ekan. Shu uval bo'lmasin deb yuvardi. Bir hafta yotgan, hali kasal bo'lib, doktorlar zo'r qolib qolganda, shunaqa bir hali uvaldan qo'rqadigan sodda, beg'ubor odamlar. Aynan, zo'r odamlar. Tog'dan nariga o'tibdi. Bitta tog' endi qishloqda hech chaqa chiqmagan ekan. Tog'dan eshak bilan tog' nariga o'tib qarab turib, O'zbekistonimiz ham juda keng ekanda deb. Hali qishloqni ko'rib. Rahmatli Sadullo hakim bir chiroyli she'r qilganda, bir yumurga solgan she'r, o'shani o'qib bersin. Erkaklar va ayollar. Shaharga bu xos emas, biroq qishloqlarda odatiy bir hol. Erkak 3-4 qadam oldinroq orqaroqda yuradi ayol. Erkaklarga bu juda yoqib, biz zo'rda deb ko'krakka urar. Yo'talsak bas ayol boyoqish izimizda pildirab yurar. Ayollar der, bizda er erki, er emas, biz g'olib yuramiz. Bir imqoqib har qanday erni oldimizga solib yuramiz. Rahmat. Yaxshi, rahmat. Mana muhtaram aziz muxlislar, mana va'da qilganimizdek, mana bir ajoyib jamoa bilan eslashdik. Men o'zim maza qildim. Har gal shu Jizzaxdan o'tib qaytganimda shu yerda yaxshi odamlar yashashini men bilaman, his qilganman. Bugun yana ular bilan ko'z-ko'zga qarab ular bilan suhbatlashdim. Qolaversa, bugun shu Jizzax ahliga rahmat aytmoqchiman. Shu davon yo'llari uchun, mehmondorchiliklari uchun, mehrli ko'zlari uchun, shu odamlar Sharof Rashidovni unutmayotgani uchun, Hamid Olimjonni unutmayotgani uchun Nurali Qobilni qadrlayotgani uchun sizlarga rahmat, sizlarga sog' bo'linglar. Doim uylarda barakot bo'lsin. Sizlar mehmon kutishdan charchamanglar. Bizlar mehmon bo'lishdan charchamaylik va shu Jizzaxda fayz barakot doim bo'lsin. Yana ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Thank you.